quvvati urg'ib turgan, ko'zlaridan iymon, samimiyat va sadoqat nurlari chaqnab turadigan do'st yoranlarimni har qitim ko'rganimda kelgusi istiqbolimiz haqida ixtiyorsiz umid kutaman. Chunki bu yoshlar millatimizning atisi, millatimizning kelgusi. Shuning bilan birga sodir bo'layotgan bir qism xatoliklar yoki burunqilardan qolgan ba'zi illatlarning mushu yoshlardami o'z ayni takrorlanishi meni cho'nqur o'yga soladi. Acaba bu yoshlar yangidan yetilyapti yoki burunqilarning ko'paytirilgan nusxasimi? Acaba bu yoshlar haqiqiy izzat va sharaf yo'lini his qildimi yoki sut uyqusida uxlayapti? Acaba bu yoshlar o'zining qimmati va rolini his qilyapti yoki yapsam pishami, ko'msam pishami deb yashayapti? Amaliyotda muhojirat hayotida sarson bo'lib yashayotgan bu yoshlardan bunday savollarni so'rashning hech hojati yo'q. Chunki Alloh rizosini eng oliy g'oyasi qilib yashayotgan yoshlarni tunayman. Ammo bu ideyaning ularning amaliy hayotida javlon qilinmasligi, tayyorga hayyorlik, fursatparastlik va hururlik ideyasining ularning qo'llari va putlariga to'mir kishanlarni silib olishi, tafakkur qalaymiqonchiligi va fikriy qatmonlikning yoshlar orasida o'zaro ishonchning yo'qolishiga sababchi bo'lishi qatorliq masalalar har birimizni yana bir qitim o'ylanishga chaqirdi. Chunki erishgan utuq natijalar va oliy unvonlar yoshlarning amaliy hayotiga ta'sir ko'rsatmagan bo'lsa, undaq natijaning, undaq unvonning nima keragi? Millati va vataniga xizmat qilmagan ilm foydali ilm hisoblanadi. Bugungi Uyg'ur jamiyatining gullab yashnashi uchun bir kishilik hassa qo'sha oladigan kuch va iqtidor yanala ashu yoshlarning dodilligi va aktivchanligida namoyon bo'ladi. Millatning kelgusi taqdiri yoshlarning o'zini taraqqiy qildirishi va xizmatga otlanishiga zich munosabatli. Agar yoshlar diniy va vataniga xizmat qilishdan o'zini qochiradigan, erishgan imkoniyat va iqtidorlarini vatan va millatga xizmat qildirishdan iborat yuksak g'oyaga muvofiq hozirlamagan bo'lsa, biz kelgusimizni gumonlanishga tamoman haqliq deb qarayman. Chunki bizdan talab qilingani g'ofillik emas, donolik, qaramlik emas, tavakkulchilik, ziyon tortish emas, g'alaba qilishdir. Demak, bugun bizga donolik bilan o'z qimmatini yarata oladigan, jamiyatdagi buzilgan va chirigan illatlarni supurib tashlab, islohot yo'lini ocha oladigan yoshlar kerak. U yoshlar Alloh taolo Qur'on Karimda donoligi va zerakligidan suyungan Ibrohim alayhisalomdek yoshlardir. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrohim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Ular ey Ibrohim, butlarimizni sen chaqdingmi deganda Ibrohim alayhisalom balki butlaringlarni ashu cho'ngi chaqdi. Agar ular so'zlay olsa, ulardan so'rab beqinglar degan edi. Bugun bizga qaramliq va talayning qaynamlariga o'zini etib, bir kishilik manfaat uchun millatning manfaatini qurbon qildiganlar emas, balki millatning manfaati uchun shaxsiy manfaatlaridan voz kechalaydigan, milliy qimmat qarashlari va diniy majburiyatlarini o'z jinidan a'lo biladigan yoshlar kerak. Ular umumning birligi va manfaatini xuddi Harun alayhisalomdek birinchi o'ringa qo'ya oladigan yoshlardir. Ayni chaqda Musa alayhisalom Harun alayhisalomning soqilini tutib turib, qavm ezib ketgan chaqda nima uchun ularni to'svanmiding degan chaqda Harun alayhisalom nima degan edi? Inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isroil va lam tarqub qawli. Men haqiqatan sening Isroil avlodini bo'lib o'tibsan, so'zimga diqqat qilmabsan deyishingdan qo'rqdim degan edi. Bugun bizga dushmanga bo'lgan g'azab nafratini tillarda, ijtimoiy taratqularda jaronliq ifodalab bo'ldi qiladigan yoshlar emas, bu g'azab nafratini amaliy harakatiga aylantira oladigan, ijtimoiy hayot munosabatlarida aks ettira oladigan yoshlar kerak. Mana shular Alloh taolo Qur'on Karimda iymon va jasorat bilan maqtagan g'ardik yigitlardir. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها. Ular Rabbiga iymon etgan, biz hidoyatni ziyoda qilgan yigitlardir. Ularning dillarini mustahkam qildik. O'z vaqtida ular o'rnidan dast turib, bizning Parvardigorimiz osmonlar va zaminning Parvardigoridir. Biz uni qo'yib, hargizmi boshqa ilohga ibodat qilmaymiz degan edi. Shundaq, bugungi g'aflat atki nadomatdir. Biz da'vatgan g'aflat bir odamning Alloh cheklagan ishlarni qiladigan fosiq bo'lib ketishi emas, balki o'z majburiyatlarini ado qilishga intilmasligi.
qilayotgan ishini o'z vaqtida va joyida ijro qilmasligi, umumning manfaati uchun vaqtini va zehnini sarf qila olmasligi, Alloh bergan yoshlikning ato qilgan ilmning haqqini yaxshi ado qilmasligi, maktabning imtihonlarida a'lo natija bilan o'tgan bo'lsa-mu, hayot imtihonlarida, xizmat imtihonlarida gangirab qilishidir. Agar u yosh bu ishlarni bilmasdan yoki xatolashib qilayotgan bo'lsa, g'ofil bo'ladi. Ammo bilib turib, tushunib turib qilayotgan bo'lsa, tuzkor, fasiq bo'ladi. Hatto ig'ir bo'lganda vatanning kelgusi istiqbolini sotgan xoin bo'lishi mumkin. Shuning uchun ey yoshlar, g'ofil va tuzkorlardan emas, aql va sadoqatmanlardan bo'laylik. Yoshligimizni yuksak g'oyaga xizmat qildiraylik-da, Alloh so'ygan va suyungan bandalardan bo'laylik. Ulug' Alloh hammamizga muvaffaqiyat